Issiqxonada eng katta xatolik nima bilasizmi? Issiqxonani ichidagi havo haroratini e'tiborsiz qoldirish. Bu degani har bitta ko'chatingiz, ekininglar nobud bo'lishiga juda ham katta sabab bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar Ali Barakaning rasmiy YouTube kanalidasiz. Уже mana qishdan chiqib, kun isishni boshladi. Issiqxonaning ichidagi havo harorati pashti dim bo'lishi boshlaydi. Bugun sizlar bilan ventilator haqida gaplashamiz. Kichkinadan boshlab 50 dan boshlab to 140 gacha bo'lgan razmerdagi hamma ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Bungacha ham sizlar videoga like va o'zingizlarning iliq fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz boshlaymiz. Ventilator mahsulotlarimiz mana ko'rishingiz mumkin, har xil o'lchamdagi razmerlari bor. Hammasi Xitoyda ishlab chiqarilgan, ya'ni mana bu korobka holatida keladi. Shu yerda o'zida sborka bo'ladi. Har bittasi bo'l gaykalargacha mavjud. Hamma komplektlarida bor. Mana razmerlarni ko'rishingiz mumkin. Eng kichkinasi 50 dan boshlab eng kattasi 140 razmerlar mavjud. 220 si ham 380 voltlari ham bo'ladi. Issiqxona, to'qxona, fermer xo'jaligi va mana shunga o'xshagan katta sklatlarda keng foydalaniladi. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda o'zida hammasi sborka bo'lyapti. Sborka bo'lgandan keyin har bittasi tekshirilgan holatda mijozga beriladi. Va yana plus tarafi bu yerda servis xizmatlari mavjud. Masalan, deb aytaylik, mana bu ventilator mahsulotini sotib oldingiz, 5-6 yil xizmat qildi. Qanchadan ham xizmat qilgandan keyin qanaqadir ham holatlarda qish kirib ketib qoladimi, nimadir ham kamchilik bo'lib qolgan bo'lsa, sinib, paraga mabodo har xil vaziyatlar bo'lib qoladi. Qiyshab ketib qolgan bo'lsa, aynan mana shu siz sotib olgan mahsulotingizda aksiyalari hammasi mavjud. Bizlar bilan bog'lanish uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Bizning hamma menejerlarimiz to'liq ma'lumot, optim narxlarni aytib o'tib va boya aytganimdek, kommentariyaga o'zingizlarning iliq fikringizni yozib qoldiringlar. Mana shunaqangi foydali ma'lumotlarni bilib yurish uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.